Bu video mashinasi bor akalarimizga bitta ko'rib chiqamiz yangilikni. Mashinasida doim zaryadka qiladigan akalarimizga premium sifatda funksiyalar juda ham ko'p bo'lgan Green Lion'dan sizlar uchun yangilikni birini olib keldik. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Lekin funksiyalari juda ham ko'p ekan. Type-C, Lightning, svetlari, undan tashqari qo'shimcha endi buni vattlarini ham ko'ramiz. Funksiyalari ko'rishinglar mumkin. Simlari ham 80 santimetrgacha bemalol chiqar ekan. Kimga qiziqarli bo'lsa, Aktechga murojaat qila olasizlar.